Bugün kunda xonadon tomorqasidan maqsadli foydalanish, bozorlarni arzon va sifatli oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan ta'minlash, aholining tadbirkorlik tashabbuslarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga qulay sharoitlar yaratib berishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Buni Namangan viloyatining barcha hududlarida olib borilayotgan islohotlar samarasida ham ko'rish mumkin. Har bir oila tadbirkor dasturi ijrosi doirasida birgina Uchqo'rg'on tumanida ham yangidan yangi loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan aholining talab va ihtiyojlardan kelib chiqib, tomorqa xo'jaliklarida ixcham issiqxonalarni joylashtirish, shuningdek chorvachilik, parrandachilik, asalarichilik, quyonchilik va boshqa tarmoqlarni tashkil etish orqali farovonlikka erishish maqsad qilingan. Bugungi kunda tumanda 64 ta mahalla fuqarolari yig'ini bo'lib, ulardagi 30118 ta xonadonda 184 mingdan ziyod aholi istiqomat qilmoqda. 1800 gektar tomorqa yer maydoni bor. Joriy yilda 3447 ta xonadon tomorqasida jami 46 gektar issiqxona barpo etildi. Misol uchun Islomobod mahallasida istiqomat qiluvchi Farhodjon Omonboyev mana 5 yildirki 16 sotix tomorqasida issiqxona sharoitida 160 tup limon, apelsin, mandarin ko'chatlarini parvarishlamoqda. Oilaning 4 nafar a'zosi hamda 10 nafar qo'ni-qo'shnilari mavsumiy ish bilan ta'minlangan. E'tiborli jihati tadbirkor doimo tomorqadan unumli foydalanishni, oilaviy daromadni har yilgidan ko'ra 2-3 barobarga oshirib, iqtisodiy samaradorlikka erishishni oldiga asosiy maqsad qilib qo'ygan. Xonamizda 160 tup limonimiz bor. Undan tashqari apelsin, mandarin ko'chatlarimiz ham bor. Bu limonlarni har yili Qozog'iston, Rossiya davlatlariga eksportga chiqaryapmiz. Yiliga o'rtacha 10 tonnadan chiqarib turibmiz hozircha. Bu yil har bir oila tadbirkor dasturi bo'yicha hokim yordamchisi tashabbusi bilan 33 million kredit oldik xonamiz uchun. Xonamizni qayta yangitdan jihozladik kerakli nimalar bilan. Ustilariga salqin qiluvchi to'rlar oldik. Yomg'irlatib sug'orish tizimini yo'lga qo'ydik. Har bir tupdan o'rtacha 100 kilo, 120 kilogacha hosil olyapmiz hozir. Asosiy buni parvarishi, buni to'g'ri parvarish qilish uchun asosiysi buni o'g'itlash, vaqtida zarar kunandalarga qarshi dorilash, keyin buni shu kesish shoxlarini kesib shakl berish. Asosiy nimalari shu. Boshqa uni murakkab joylari yo'q. Bu yilgi anomal sovuqda haqiqatdan juda sovuq bo'ldi. Biz qo'shimcha bayga 2-3 qavatlik termos usulida limonlarimiz plyonka bilan yopib saqladik. Shuning natijasida unaqa talofat bo'lgan yo'q. Ana ko'rib turibsiz, mana hamma ko'chatlarimiz sog'lom. Hozir mana hammalari mevasi bor. Bu yilgi maqsadimiz yana ham bu issiqxonani kengaytirish, qo'shimcha imtiyozlar bor, qo'shimcha ish o'rinlarini yaratish niyatimiz bor. Islomobod mahallada oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish uchun har bir xonadonni o'rganib, ularga har bir oila tadbirkor doirasida kreditlar ajratganmiz. Asalarichilik, limonariya, issiqxona, undan tashqari tikuvchilik, matokultivatorlar berganmiz. Ish bilan ta'minlandi. Mana limonariyalar tashkil qilindi, mana asalarichilik tashkil qilindi. Undan tashqari e-auksion orqali 20 ta yoshga 20 sotikdan 4 gektar yer olib, o'zini o'zi band qildik, ish bilan ta'minladik. Maqsadimiz yangi ish o'rinlarini yaratish, aholi bandligini ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish. Islomobod mahallasida 581 ta xonadon bo'lib, ularda 3600 nafar aholi istiqomat qiladi. Mahallaning asosiy drayveri tadbirkorlik va asalarichilik tashkil etadi. Bugungi kunda 100 dan ortiq xonadonlarda asalarichilik yo'lga qo'yilgan. Yurtimizda asal mahsulotlari ishlab chiqarishning texnologik jarayonlarini tizimli tashkil etish, asalar paketlari yetishtirish va oziqa bazasini mustahkamlash, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish, shuningdek, asal yetishtirish jarayoniga ilmiy asoslangan usullar va zamonaviy texnologiyalarni joriy etish masalalariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Sardoba ko'chasida yashovchi Rustamjon Idrisov ham mo'jazgina tomorqasida 7 xazinaning biri asalarichilik bilan shug'ullanib kelmoqda. Bundan tashqari har bir qarich yerdan samarali foydalanish maqsadida ochiq maydonda kartoshka, sabzi, piyoz, pomidor, bodring, karam, bulg'or qalampiri kabi ekinlar ekib oila daromadini oshirmoqda. 5 yildan beri asalarichilik bilan shug'ullanamiz. Asalarimiz 10 ta yashig'idan iborat edi. Hokim yordamchisining tashabbusi bilan 33 million kreditni olib, qo'shimcha yana 27 yashiq asalarini erta bahorda olib, mana rivojlantirib, birinchi asalini may oyida 5 kilodan har bitta oiladan olishga erishdik. Endi xudo xolasa avgust oyida yana
şunu 10-15 kiloga ko'paytirishga niyatimiz bor. Parvarishda asosan e'tibor bu endi oilasiga qaraladi. Oziq-ovqatlari bor, keyin o'zining kasalliklari bor, shundan qarshi kurashiladi, dori-darmon qilinadi. Qish sharoitida umuman biz bunga unaqa nima qilmaymiz. Bu o'zini eplaydi. Kuzda bir rivojlanadi, asalini to'plab olib, qish mavsumiga kirib ketadi. Asosiy o'g'limdan kelini ishdan bo'sh vaqtida hammasi yordam beradi. Kelajakda rejalar yana ham buni kengaytirish. İlacı bulsa, Allah halası görürüz. Erta bahardan şu imkaniyat bulsa, bir küçüğümüz yetse, firmalar açır. Yani 200 milyon geçe 14 faizli kredinin imtiyazlarımız var iken, yani hem köpeytiriş, 100 liradan 100 liradan aşık kılış. Hareket çünkü. Mahallede Rustamcan Akesingere Tomorka'dan samarali faydalanıp, halol rızkroz yaratıyorken ailevi tedbirkarlar köpçelikini teşkil etedi. Bahramcan Nurmatov ham ulardan biri. 5 hektardan ibaret dalabog'da turli xil meyveli daraxtlarni parvarishlash bilan birga 250 kutida asalari yetishtirmoqda. Shuningdek, o'tgan yili kuzda 20 sotix maydonda issiqxona tashkil etib, qulupnaydan yuqori hosil oldi. Asalari bizga ota meros bo'lib, avloddan avlodga qolib kelayotgan narsa bizga. Shundan daromad qilamiz, shundan bog'chaga boqamiz. Tirishimiz shu, bog'imiz bor. Asalarichilikda ham o'ziga yarasha qiyinchiligi, mashaqqati bor, o'ziga yarasha nimasi bor. Asal olsam o'zidan o'zi bo'lib qolavermaydi. O'ziga yarasha mehnati bor buni ham. Hozirga kelib 250 ta qutida arimiz bor. Shundan 3 tonna, 3,5 tonna asal olamiz yiliga. Daromadi o'ziga yarasha endi uydan. 2-3 ta shogirdimiz bor mahallada. Qarash turarshada kelib. Och qolmasligi kerak bo'ladi bahorda. Gulgacha bo'lgan paytda vaqt turishimiz kerak ozgina. Uyalarini yetishmovchiligini qarab turish kerak. Ona arisini qarab turish kerak. Olgan asalarimizni o'zimiz ichki bozorlarda sotamiz. Uydan ko'proq kelib olib ketishadi. 3 tonna asal, 3,5 tonna asal uydan tugab ketadi ko'proq. Hozir qanaqa jarayon ketyapti? Hozir endi mana paxta gullashga boshladi. Hozir endi undan buyog'iga o'zlari paxtaning gulidan asal yig'ib, avgust oyiga o'tib turib, xudo xolasa asalni olamiz endi. Eng kuchli asal o'sha paxtaning asali o'zimizning sharoitda havo temperaturasi yetarli bo'lgan paxta asali bo'lsa yaxshi bo'ladi. Undan keyin simishgan asali bor. Tog'da asallari bor, endi tog'da biz imkonimiz yo'q, olib chiqishga, olib chiqqanlar tog'da har xil gullardan olib asal olayotganlar bor. Asallar asli yomoni bo'lmaydi, hammasi ham shifobosh bo'ladi. Endi xudo xolasa bundan buyog'iga mana sekin-sekin yo'llar ochilyapti. Qadoqlar, chet ellarga ham chiqarish niyatimiz bor. Tumanda meva sabzavotchilik va uzumchilikda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishida dehqon xo'jaliklarining ulushini oshirish maqsadida Islomobod mahallasi hududidagi fermer xo'jaligidan 4 gektar unumdor yeri ajratilib, temir daftar, ayollar daftari hamda yoshlar daftarida ro'yxatda turgan 20 ta ehtiyojmand oilalarga ochiq elektron tanlovlar orqali 20 sotiqdan bo'lib berildi. Opa singil Nargiza va Xosiyat Abdurahmonova o'zlariga ajratilgan 40 sotix yer maydoniga yaxshi niyatlar bilan kunga boqar va makka johori ekib agrotexnik tadbirlarni olib bormoqdalar. Bizga erta bahorda hokim yordamchisi bilan yoshlar yetakchisi ochiq tanlovli aksionda 20 sotikdan 40 sotik opam bilan menga yer olib berishdi va o'sha erta bahorda shu yerga semichka bilan makka johori ekdik. Mana pishay deb qoldi. Endi bu hosilni yig'ishtirib o'rniga Lo'ya bilan mosh ekini ekmoqchimiz. 15 million daromad olishni rejalashtirib turibman. Menga o'xshagan 20 ta yoshlar ish bilan band. O'sha bu ular ham menga o'xshab kelib, vaqtida sug'orib, o'zimizni bandligimizni ta'minlaganmiz. Endi bu ekinlarga o'sha dori o'g'itlarni olib kelib, mahalliy o'g'itlar olib kelib, solib, yaxshi hosil olish uchun, yer unumdorligini yana ham oshirish uchun harakat qilyapmiz. Maqsadim endi bu yerdan yaxshi hosil olib, oilam byudjetiga hissamni qo'shib, moddiy manfaatdorlikka erishish, o'z oilamga hissamni qo'shish. Islomobod hududimizda jami 14-dan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz soni 814 dan tashkil topadi. Hozirda yoshlarimiz o'zini-o'zi band qilish uchun, o'zini ishlash istagi bor yoshlarimizga Olimjon fermer xo'jaligidan 4 gektar aksiondan yer yutib berganmiz. Hozirda 20 nafar yoshlarimiz mana shu yerlarimizdan unumli foydalanmoqda. Hozirda yoshlar daftarida turgan 5 nafar yoshimizga 33 million so'mdan kredit ajratmoqdamiz. Bulardan parrandachilik, qo'ychilik, issiqxona,
asalarchilik va boshqa turdagi yo'nalishlarga beryapmiz. Maqsadimiz yoshlar o'zini ish bilan ta'minlash, ish o'rinlarini ko'paytirish. Norin mahallasida usta hunarmand, mirishkor tadbirkorlar ko'p. Qay bir ko'chaga kirmang, sarishtalik hukmron. Qolaversa, bunyodkorliklardan mahalla ahlining turmush tarzi, imkoniyatlari ko'lami kengligini anglash qiyin emas. Eng muhimi ahli inoq, hamjihatlikda hayot kechirishadi. Biror xonadonning tomorqa yer maydoni bo'sh yotmaydi. Qishloq xo'jaligi ekinlari, rezavorlar, sitrus mevalar, turli xil gul ko'chatlari ekiladi. Mahallaning asosiy drayveri qulupnachilik bo'lib, har yili tomorqa yer egalari tomonidan 42 gektar maydonda ushbu mahsulot yetishtirilib, bozor rastalarini to'ldiradi. Oilaviy tadbirkor Fathiddin Asqarov 10 yildirki qulupnay bilan birga gulchilik tarmog'ini ham rivojlantirib keladi. Buning uchun mahalla hududidan auksion savdolari orqali 15 sotx yer olib, tomchilatib sug'orish texnologiyasi asosida 10 dan ortiq turdagi manzarali gullarni yetishtirmoqda. Oilaning 7 nafar a'zosi ish bilan ta'minlandi. Gulchilikni rivojlantirish maqsadida 10 xil turda gullarni ekdik. Atirgul, kan, georgina, gladiolus, lola shu gullardan ekib yetishtiryapmiz. Bundan tashqari qulupnay, namatay shularni ko'paytiryapmiz. Gul yetishtirishda o'zi shu hasharotlarga shira tushadi, shularga qarshi kurashiladi, oziqa beriladi chiroyli ochilish uchun. Mana issiqli kunlarda ko'proq suv ichadi bu ham. Shularga e'tibor beriladi. Endi buni bahorda ulaganmiz. Bahordan biri shu holat bo'ldi. Mana bu atirgulimiz mana hozir ulangandan keyin ochilgani bu pastroq ochiladi. Buni gulni sotib bo'lmaydi. Endi tagidan shoh chiqarishi boshladi. Avgust, sentyabr oylariga uzun bo'lib 1 metrlik g'uncha beradi. O g'unchani ichki bozorga, gul do'konlarga yetkazib beramiz. Endi bu tomonga xrizantema, globus deydi. Kuzda gullaydi. O'shani ekkanmiz, u o'sha noyabr, dekabrlarda ochilib, chiroyli bo'lib turadi, gullar qolmaganda qish bo'yi. Shuna qilib oilamizni iqtisodiy daromadini oshirib, mashaydik qochib qiyamizdi. Yilda qancha daromad topyapsiz? Endi buni to'g'risi hisoblab ko'rmaymiz. Endi xomchot qilsa bo'ladi. Misol 15 sutli joydan xrizantemani o'sha globusni oladigan bo'lsak, shu 2000 dona ko'cha chiqadi 15 sotuv joyiga. 10 ming so'mdan sotsak ham 20 million daromad bo'ladi bir yilda. Tumanimizda 30118 ta tomorqachimiz bor. Shularda endi yerlari 1800 gektardan iborat. Tomorqa yerlarida asosan qulpinay, sabzavot ekinlar, poliz ekinlari yetishtirishyapti. Sotigidan 8 million 10 milliondan atrofida daromad topib, iqtisodiyotni ta'minlayapti. Limondan endi sotiga 25 million 30 million atrofida daromad qilyapti turganlar bor. Asosiy maydonlarda hozir sabzavot ekinlar, bodring, pomidor ekinlari, moyli ekinlar deb foydalanishyapti tomorqalardan. O'tgan yil 2400 gektar yer maydonga 90 bosta ekinlar ekilgan. Bu yil endi xudo xolasa 3000 4000 atrofida ekish rejalashtirib qo'yganmiz. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, Uchqo'rg'on tumani azaldan bog'bon va sohibkorlar lafza halol, sahih insonlari bilan nom qozongan. Har bir xonadon mahallalarda obodonlashtirish, bunyodkorliklar, atrofni gul-gulzorga aylantirish ishlari qizg'in davom etmoqda. Zero bu yo'lda amalga oshirilayotgan islohotlar zamirida aholi turmush darajasini yuksaltirish hamda inson qadri tamoyilining ustuvorligini ta'minlash maqsadi mujassam.